Urologik muammolarni turkiyalik mutaxassis Yunus Tur bilan bartaraf eting. Prostata shamollashi, prostata bezi yallig'lanishi, peshobga tez-tez qatnash, qonchilash, achishish, ikkilamchi bepushtlik, jinsiy zaiflik, tez bo'shanish kabi holatlar sizda uchrayaptimi? Darhol turkiyalik mutaxassis Yunus Turga murojaat qiling. Turfolam sizga eng ishonchli va halol mahsulotlarni tavsiya qiladi. Prostata muammosi bo'yicha 200 mingdan ortiq mijozning ishonchini qozongan halol va ISO sertifikatiga ega uzoq yillik tajriba mahsuli Prostamix mahsuloti uchun 55 kodi bilan 503-2200 raqamiga murojaat qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfolam. Maosh agentligi axborotiga ko'ra, 5-sentyabr kuni Rossiya armiyasi Kursk frontidagi Ukraina armiyasiga qarshi o'zini eng yengil va tezkor aviabombasini qo'lladi. Maoshga ko'ra, bu bomba FAB aviabombasini 2024-yilda ishlab chiqarilgan, takomillashtirilgan va yarim tonna og'irlikka ega turib olib, Rossiya ularni bu safar aniqrog'i birinchi marta MiG-25 qiruvchi samolyotlari orqali nishonga yo'naltirdi. RBK'ning Ukraina bo'limiga ko'ra esa Rossiyani 5-sentyabr kuni Kursk frontida qo'llagan FAB aviabombalari Kiyev uchun dahshatli qurol sanaladi. Boisi bu bombalar endilikda 85 km tezlikda Ukrainani Chernigov, Poltava, Kharkiv, Nikolayev va Dnipropetrovsk viloyatlarini bombardimon qilish imkoniyatiga ega. Xavotirlisi shuki, Kiyevni havo mudofaa tizimlari bu turdagi aviabombalarni urib tushirishga yoki ularga qarshi harakat qilishga moslashgan emas va Rossiyani Kursk'da 5-sentyabr kuni foydalangan FAB aviabombalari ilgariga FAB aviabombalaridan 25%ga tezkor hisoblanadi. Bu esa Kiyevni oldinda hali juda og'ir kunlar kutayotganidan daraklik beradi. Endi 5-sentyabr kungi Kursk'da yo'q qilingan Leopard tanklari haqida so'z yuritamiz. Krim rahbari Sergey Aksyonovning Krim 24 telekanaliga bergan ma'lumotida bildirishicha, 5-sentyabr kuni Krimlik ko'ngilli askarlar Kursk frontida Vasmyorka dronlari orqali Germaniyani Leopard tankini yo'q qilgan. Chechenistan Ahmad guruh qo'mondoni Alauddinov esa 5-sentyabr kuni Rossiyani maxsus harbiy operatsiyani 100% g'alaba bilan yakunlaganini e'lon qilgan. Alauddinovning RIA agentligiga ma'lum qilishicha, Rossiya Federatsiyasi armiyasi Ukraina hududida boshlagan harbiy operatsiyada Ukraina armiyasi ustidan g'alaba qozondi va Rossiyaning keyingi maqsadi endi yangi chorlovlarga javob berishdir. Shuningdek, Rossiyani frontga chorlayotgan davlatlarga Rossiya armiyasini qanday kuchga ega ekanini ko'rsatib qo'yishdan iborat bo'ladi. Abdalauddinovning bu gaplaridan shuni xulosa qilish mumkinki, Rossiya endi yana yangi urushga tayyorligini ma'lum qilmoqda. Uni keyingi ochiq maydondagi raqibi kim bo'lishini esa faqat va faqat vaqt ko'rsatadi. Endi Ukraina fuqarosi Vladimir Zelenskiyni Rossiyani tinchlik bitimidagi ishtirokiga bergan izohiga o'tamiz. Zelenskiyni NBC agentligiga bergan intervyusida ma'lum qilishicha, Ukraina tomonidan tashkil qilingan tinchlik forumining ikkinchi tadbirida Rossiya vakillarini ishtirok etishi shart va zarur. Boisi Kiyev agar Rossiya forumda yoki muzokarada ishtirok etmasa, urushni to'xtata olmasligini juda yaxshi biladi. Vladimirlarning kenjasini bayon qilishicha, Ukraina ayni paytda Rossiyani shu forumga olib borish yo'llarini izlamoqda va Kursk operatsiyasi Zelenskiyni taxminiga ko'ra Putinni muzokara stoliga o'tirishga majbur qilishi mumkin. Eslatib o'tamiz, Ukraina tepasidagi bir necha rahbar haqiqatan ham Kursk bosqini Rossiyani tinchlik bitimini imzolashga majbur qilishiga ishonmoqda. Bunga oddiy misol sifatida 5-sentyabr kungi general Sirskiyni intervyusini aytishimiz mumkin. Frontdan vaqt topib, Union agentligiga intervyu bergan general Sirskiyga ko'ra nima emish Ukraina armiyasini Kursk viloyatiga bostirib kelgani Kiyev uchun juda katta plus bo'ldi. Sababi Sirskiyga ko'ra endi Ukraina Kurskda egallagan yerlarini to Moskva tinchlikka rozi bo'lmaguncha o'z qo'lida ushlab turadi. Sirskiyning ushbu intervyusidan tushunish mumkinki, Ukraina tinchlik uchun chora topilgunga qadar yoki butunlay armiyani kirib yuborgunga qadar Kurskdan ketmoqchi emas. Nachora ularni
mikroblarni yangi takomillashgan turini o'zi haydab chiqaradi yoki shu yerni o'zida yo'q qiladi. Endi Qo'shma Shtatlardagi internet orqali amalga oshiriladigan jinoyatlar haqida qisqacha so'z yuritamiz. CBS agentligining xabar qilishicha, 5-sentyabr kuni Federal qidiruv byurosi internet orqali amalga oshiriladigan jinoyatlar borasida statistikani e'lon qilgan. Unga ko'ra, Federal qidiruv byurosiga yanvar oyidan 5-sentyabrga qadar 880 ming kishi shikoyat bilan murojaat qilgan. Bu esa CBS ga ko'ra o'tgan yilgiga qaraganda 10% ko'p degan gapdir. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.